Meni qutqarib qolish variantlari juda kam edi. Aktrisa Ra'no Shodiy va saraton kasalligiga chalindi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, nogironligi bor shaxslar huquqlari faoli Ra'no Shodiy va saraton kasalligiga chalinib, ayni damda davolash muolajalarini qabul qilmoqda. Qalampir o'z muxbiri aktrisa bilan bog'lanib, undan xabar oldi. Toshkentda men yaqinda qaytdik. Yana biroz kimyoterapiya muolajalarini qabul qilishim kerak. Saraton kasalligiga chalinganlarga motivatsiya bo'lsin, hayotdan umidlarini uzmasinlar deb betobligim haqida ochiq qaytdim, deydi aktrisa. Shodivaning ma'lum qilishicha, unda juda kam uchraydigan jigar saratoni xastaligi aniqlangan. Shifokorim menga qarab shok holatiga tushdi. U mendan ichasanmi, chekasanmi, fast food iste'mol qilasanmi, gazlangan ichimliklar ichasanmi deb so'radi. Yo'q, men umuman ichmayman, chekmayman. 10 yildirki gazlangan ichimliklar va fast food iste'mol qilmayman, deb javob qaytardim. U yana mendan sariq kasal bo'lganmisan, jigar siroziga chalinganmisan, deb so'radi. Yo'q, men bunday kasalliklarni o'tkazmaganman. Kim bilsa, mening kasalim aynan o'sha so'raganlar bilan bog'liq ekan. Bu kasallikka juda kam foiz ayollar chalinar ekan. Bu jigar saratoni, deydi aktrisa. Ra'no Shodiyeva so'zida davom etarkan, Moskva safardan qaytayotib samolyoti tobi qochganini aytdi. Onam bilan yangi loyihalar ustida ishlash va konferensiyada qatnashish uchun Moskvaga ketgandim. Juda katta rejalar bilan qaytayotgandim. Samolyotga chiqqanimda og'riq boshlandi, reys 40 daqiqaga kechiktirildi. Mendan qolishimni so'rashdi, ammo rozi bo'lmadim va Toshkentga qaytdim. Qaytganimdan keyin shifokorlar menga jigar saratoni tashxisini qo'yishdi. Holbuki sog'lig'imga juda jiddiy e'tibor qaratar edim. Atrofimdagi do'stlarim va hamkasblarim yaxshi bilishadiki, men gazli ichimliklar va fast food iste'mol qilmayman. Kasallikka esa kuchli zo'riqish sabab bo'lganini aytishmoqda, deydi aktrisa. Hech afsuslanmayman, chunki meni qutqarib qolish variantlari juda kam edi. Operatsiya 11 soat o'tdi va yana hayotga qaytishim Xudoning mo'jizasi edi. Aslida operatsiya 6 soat bo'lishi kerak edi, ayrim sabablarga ko'ra 11 soatgacha cho'zildi. Shifokorim esa natijadan juda xursand, holatim yaxshi emas edi. Shuning uchun shifokorim avval ochib ko'ramiz, agar vaziyat yomon bo'lsa qayta yopib qo'yamiz, qolgani Allohning inoyati, degan edi. Lekin Alloh menga yana bir bor hayot berdi. Bundan juda xursandman, deydi Shodiyeva.